Qadim zamonda shahar qozisi bir jinoyatni ko'rib chiqib, jinoyatchini zindonga tashlabdi. Ertasi kuni qozini oldiga bir qizcha yig'lab kelibdi. Qizcha qozidan otasini qo'yib yuborishini iltimos qilibdi. Qizcha uyda 5 ta ukasi otasi qiynalayotganini, och qolayotganini aytib, qozixonani boshiga ko'tarib, dod solib yig'labdi. Uni hech kim tinchlantira olmas. Pand nasihatlar ham, do'q popsalar ham kor qilmas edi. Qizcha har kuni qozini oldiga kelaveribdi. Qozi undan qanday qutulish choralarini izlay boshlabdi va ertaga yana keladigan bo'lsang, qo'lingda laqcha cho'g'olib kel. Shunda otangni qo'yib yuboraman. Bu ish qo'lingdan kelmasa, boshqa bu yerga kelma, debdi qozi. Buni eshitgan qiz biroz hayron bo'lib turibdi-da, indamay chiqib ketibdi. Ertasi kuni qizchani qozi huzurida ko'rganlar hayratdan yoqib ushlashibdi. Qizcha xuddi suv olib kelayotganday qo'llarini hovuch qilib olgan, avaylab qadam tashlardi. Hovuchi yarmigacha kulga to'ldirilgan, kulning ustida laqcha cho'g'lar yaltirab turardi. Buni ko'rgan qozi qizchani zakovatiga, fahmu farosatiga qoyil qolib, va'dasiga muvofiq otani zindondan ozod qilibdi.